Latin kokkasınlar hakkında yaklaşarız. Şimdi korunuşu hacmi, ölçemi 1 kilogramda neçe metre bölüşü, satılışı, işletilinişi, qayerda ishlab chiqarilganligi, sifatli yoki sifatsiz ekanligi haqida bilib olasiz. Demak, ko'rinishi mana shunday o'ramda boylangan bo'lib, o'ramda 25 va 50 kilo atrofida bo'ladi. Simlarning razmerlari 0.5 mm dan 5 mm. Bozordagi razmerlar 0.7, 0.2, 0.6, 2, 2.5, 3, 4 va 5. Bu razmerlar tangi sirkulda o'lchaniladi. Agar santimetrda o'lchaydigan bo'lsak, 1 mm'lik sinimiz 1 cm'ning 10dan 1iga, 5 mm'lik sinimiz esa 1 cm'ning yarimiga to'g'ri keladi. Simlar boylanuvchan va egiluvchan bo'ladi. 1 kg simda necha metr sim bo'ladi degan savol tug'ilishi tabiiy. 0.7 mm simda 330 m, 0.2da 110 m, 0.6da 60 m, 0.8da 50 m, 2da 40 m, 2.5da 25 m, 3da 18 m, 4da 10 m, 5da 6 m atrofida bo'ladi. Bu ma'lumotlar kalkulyator metalla programmasi orqali olindi. Simlar metrlab emas, aksincha kilogramlab sotiladi. Simlar asosan issiqxonalarda ishlatiladi. Issiqxonaning ustiga qoplangan salafaning tag qismiga ishlatiladi. Klepka shaklida tortiladi. Bu simning o'lchami 2 mm. Hosillarni tepaga ko'tarib turish, boylab qo'yish uchun ham ishlatish mumkin. Bunga 2.5 yoki 3 mm sim olinadi va bir necha yil muddat zanglamasdan xizmat qiladi. Lekin bir necha muddat o'tgandan so'ng albatta zanglaydi. Bu simlardan juda ko'p yo'nalishda foydalanish mumkin. Ular bugungi kunda O'zbekistonda ishlab chiqarilmoqda. Kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. O'z fikringizni yozib qoldiring. Ha, aytgancha, sim olayotganingizda e'tiborliroq bo'ling. Jigar bo'lmasin, chunki u foydalanayotgan vaqtingizda sizga qiyinchilik tug'dirishi mumkin. Sifatni ham nazorat qilib oling. U yaltiroq bo'lishi kerak. Sifatsiz mahsulotdan saqlaning.